Zakot İslam'ın 5 tarkonlardan biri hisoblanadi. Zakot mümin musulmonlarga Alloh taoloning farz qilgan farzi hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, İslam 5 arkon ustiga qoim bo'ladi. Shulardan bittasi zakot. Zakot bu moliyaviy ibodat. Bandaning iymonidagi sadoqatidan dalolat beradigan bir narsadir. Zakot farz. Moli nisobga yetganlarga zakot farz bo'ladi. Zakot 32 o'rinda Qur'oni Karimda namoz bilan birga kelgan. Aqimus sola va atuz zaka. Namozlaringizni o'qinglar, zakotlaringizni beringlar deb Alloh taolo marhamat qiladi. An Aliyin karramallohu vajhahu va radiya anhu anna Alloh farada ala aghniya'il muslimin fi amwalihim بقدر الذي يسع فقراءهم. Ali radıyallahu anhu aytadılar. Alloh taolo mu'min musulmonlarning boy badavlatlarining mollariga shu miqdorda zakot miqdorini tayinladiki, u kambag'al musulmonlarni boqishga yetadi. La yahjahad al-fuqara idha ja'u aw 'uru illa bima yasna'u aghniya'uhum. Agar faqir qiynalib qolsa, kuni o'tmay qolsa, bilib qo'ysin. Jamiyatdagi ba'zi boylar, musulmon boylar, badavlatlar zakotlarini to'g'ri bermaganliklaridan. Ala innalloha yuhasibuhum hisoban shadida va yu'azzibuhum azaban alima. Bilib qo'ysinlar, Alloh taoloning hisob kitobi qattiq, uning azobi alamli deb Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Demak, Alloh taolo Razzoq rizqlarini shunday taqsimlaganki, hamma odamiy zotga yetadi. Birovga ko'proq berib qo'ygan, birovga kamroq. Ko'proq berganni esa bizni tilda maktub yetkazuvchi, pochtalyon qilib qo'ygan go'yoki u o'zidan o'tkazsin, shu bahona ajru savobga ega bo'lsin. Zakot islomning boshidan farz. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga islom da'vati tushgandan Makka zamonidan, Makka ahdidan farz. Lekin tartiblari, tanzimlari, mollarning navlari, olish va berish tartiblari Madina Munavvarada hijratning 2-yinchi yilida farz qilindi. Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha fasolli alayhim fa inna salataka sakanun lahum. Ey Muhammad alayhi salam, xuz min amvalihim sadaqatan, ularning puldorlaridan sadaqani olgin. Ya'ni zakot. Qur'oni Karimda zakot ko'p joyda sadaqa deyiladi. U sidiqdan olingan, to'g'rilikdan, rostlikdan, haq go'yilikdan olingan. Go'yoki zakot beradigan banda qalbidagi iymonning sadoqatining belgisi uning bergan zakoti hisoblanadi. Ey Muhammad alayhi salom, ularning mollaridan zakotni olgin, sadaqani olgin. U bilan tutahhiruhum, ularni poklaysan. Va tuzakkihim, ularni o'stirasan, poklaysan. Mollarini haromdan, shubhadan, yomonlikdan, mollarini o'zlarini esa baxillikdan poklaysan. Tuzakkihim at-tazkiyatu at-tarbiya an-numu va at-tathir. Tazkiya degani o'zi asli o'sish, rivojlanish, poklanish. Poklangan odam rivojlanadi. Poklangan odamning qalbi oyna bo'ladi, hamma narsani ko'radi. Boy badavlat odam, moli nisobga yetgan odam, kundalik ehtiyojidan 40 million so'm ko'proq yo 85 gram tilladan ko'proq puli bo'lgan odam xayol qiladi, o'ylaydi, kambag'alni qidiradi, zakotga muhtojni qidiradi. Ularning hayotlari bilan birga yashaydi. Ularning ehtiyojlarini o'rganadi. Ularga rahm shafqat qilgandan keyin ularga molu davlat chiqarib beradi. O'zi boy bo'lsa ham, badavlat bo'lsa ham, imkoniyatli bo'lsa ham, ortiqcha 40 million puli bo'lsa ham, pulsizning maqomiga tushib, pulsizning darajasiga tushib, pulsizlik nima ekanligini, dunyosizlik nima ekanligini shuuridan va o'zidan o'tkazadi. Mulk Allohniki ekanligiga iymon keltiradi va bir qism molini undan keyin unga chiqarib beradi. Bu poklanish bu. Bu tohirlanish bu. Bu mohi sharifi Ramazonda bo'ladi.
Ro'zada ikki narsa bo'ladi. Mu'min musulmon har ikkalasiga Robbisiga labbay deb javob beradi. Birinchisi ro'za, ikkinchisi zakot. Ro'za bu mutlaqul imsak. Inni nazartu lirrohmani savman. Savm degani o'zi arab tilida ro'za savm deyiladi. Savm degani tiyilish degani. Zakot degani esa berish degani. Banda mohi sharif Ramazonda tiyilish maktabidan ham berish maktabidan ham tadi banda har bir holatga tayyor bo'ladi. Til deganda tiyiladigan, ber deganda beradigan bo'ladi. Noto'g'ri gapirma. Haqni gapir. Tiyiladi va qadam bosadi. Ro'za bu tiyilmoq, bu katta maktab, bu katta madrasa, bu katta ilmiy madrasaki bu madrasani biror bir ta'lim tizim berolmaydi. Tiyilish nimadan? Oldidagi ovqatdan. Tiyilish nimadan? Zilol suvdan, halol ahldan. Tiyilish g'ibatdan, chaqimchilikdan, noto'g'ri so'zdan. Man lam yada qawla zur va la amala bih falaysa lillahi haja min an yada ta'amahu va sharobah. Demak bu ma'naviy tiyilish, moddiy tiyilish ro'za odamni tiydiradi. Ro'za odamni chegarasiga saqlaydi. Zakot esa bergin. Innamas sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayhi wa fir riqab wal muallafati qulubuhum wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan min Alloh. Albatta bilib qo'ygin. Albatta bu ta'kid. Ey mu'min musulmon, qadam qo'y endi. Bilib qo'y endi. Albatta as sadaqat qalbingdagi tasdiqing beradigan mollaring faqirlarga, miskinlarga, ibnis sabil yo'lga qolgan musofirlarga, Alloh yo'liga o'zing xohlaganda emas. Mol o'zingniki. Sen topgansan. Lekin valillahi mulkus samawati wal ard. Zaminu zamonning mulki Allohniki. Alloh xohlagan joyga banda sarflashi mumkin. Demak, Ramazon shunaqa maktabki, bizni ham tiyishga, ham qadam qo'yishga o'rgatadi. Payg'ambar alayhi salatu vassalomga Alloh nima deydi? Tutohiruhum, ularni poklaysan. Nimadan? Yil davomida ularga tiyilish va qadam qo'yish maktabiga, tarbiyasiga bir nojo'ya xislatlar ilakilashgan bo'lsa, ularni tarbiyalaysan. Va tuzakkihim, mollarini haqqa poklaysan, mollarini chiroyli qilib berasan. Man adda zakata malihi zahaba anhu sharruhu. Kimki molining zakotini bersa, molining yomonligini undan ketkazibdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Muborak bir hadisda qaysi molda ma xolata zakata malan qattu illa ahlakathu. Har bir molga agar zakot qo'shilib qolsa, zakot undan ajratilmasa, u molni halok qilishligi tayin deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Ja'a rajulun min bani Tamim ila an-nabiy sallallohu alayhi va sallam. Bani Tamimdan bir odam payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga kelib, "Ya Rasululloh, inni mirun kasirul mal." "Ya Rasululloh, men moldor odamman, badavlat odamman." Musulmon bo'lgan payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga kelgan. "Men badavlat odamman. Musulmon bo'lganimcha ham yaxshiliklar qilib turardim. Odamlarga iqtisodiy manfaatlarim yetib turardi. Odamlarga yordamlar berib turardim. Endi nima qilay? Ya'ni qanday yo'l tutay molimga? Namozni o'rgandim, ro'zani o'rgandim. Endi molimga qanday yo'l tutay deganda, tuxriju zakata min malik. Birinchisidan molingning zakotini chiqarasan. Fa innaha tuhratun. U pokliqdir. Ya'ni u seni poklaydi. Tasilu aqrabak va ta'rifu haqqal miskin wal jar was sa'il. Undan boshqa ham ehtiyot bo'lgin. Zakotingni berdingmi? Zakotingni berdingmi? Zakotdan keyin qavmu xeyshni haqqini bilgin. Qavmu xeyshing bor, qadrdoning bor, avloding bor. Ularga ham bir narsa ber. Miskinga ham ber. Qo'ni qo'shniga ham bir narsa ulash. Birov sendan bir mol so'rab kelsa,
unga ham nasibasi bo'lsin deb payg'ambar alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytgan ekanlar. Hazreti payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari zakot berdilar. Sahobalarini zakotga o'rgatdilar. Zakot ta'rifi nimadan iborat? Muayyan moldan ma'lum qismini Alloh taolo belgilab bergan muayyan toifa kishilarga mulk qilib berishdir. Demak, zakotning ta'rifi qoidasi shu. Muayyan moldan hamma moldan zakot berilmaydi. Zakot beriladi puldan, oltin, kumush yoki ularning bugungi kundagi ko'rinishidan. Oltin bor, farqi yo'q. Ayolnikimi, erkaknikimi yoki ayol o'zi taqib yurgan taqinchoqlarimi, olib qo'ygan taqinchoqimi farqi yo'q. 85 gramdan ko'p bo'lsa 85 gramdan pastiga bermaydi, 85 gramdan ko'piga beradi. Yoki pul. Pul birovga so'm bor, birovga boshqa xil davlat pullari bor. Agar o'shalarni umumiy miqdori bizni so'mimizda 40 million so'mdan ko'p bo'lsa, 40 million so'mdan ko'p puli bor yoki uning ekvivalentida barobarida chet el pullari bor, 40 million so'mdan o'tgan bo'lsa zakotini beradi. Ma'lum qismini beradi. Ya'ni buni sharti bor. 1 yil oldida turgan bo'lsa. Ya'ni yonimizda 40 million so'm pulimiz bor. 1 yildan beri bizni zaxiramizda 40 million so'm pul bor. O'shandan beramiz. Ma'lum qismini beradi. Zakot 40 dan 1. 85 gram tilladan ko'proq tilla bor. 40 milliondan ko'p bor. Qancha ko'p bo'lsa ham, tog'lar bo'lsa ham 40 dan birini beradi. 100 gramdan 2,5 gram. 100 million so'mdan 2,5 million so'm. Tamom. Umumiy summani oladi, 40 ga bo'ladi. Demak, shu nima bo'ladi? Chiqariladigan muayyan miqdordagi mol bo'ladi. Ana ularni endi aytdik. Demak, oltin bo'lsa, kumush 600 gram. 600 gram kumushdan ko'pidan zakot beradi. Yoki pul aytdik, yoki tijorat mahsulotlari, tijorat mollari. Do'koni bor, do'konida falon pullik tijorat nimasi bor, mahsuloti bor, tijorat tovarlari bor, tijorat boyliklari bor. O'shalarni hisoblaydi, pulga chaqib beradi. Yo birovni ishxonasi bor, korxonadagi uskunalardan zakot yo'q. Qancha qimmat bo'lsa ham. Ishxonaning bino inshootlariga zakot yo'q, qancha katta bo'lsam, ammo korxonadagi ishlab chiqarishdagi xomashyo, dastgohdagi ashyo, tayyor mahsulot hammasiga zakot beradi. Birov qog'oz ishlab chiqaradi. Katta fabrikasi bor. Masalan, fabrika 2 gektar. Fabrikani bino inshootlari yerlardan zakot bermaydi. Undagi uskunalar bor, qimmatbaho uskunalardan ham zakot bermaydi. Ana endi xomashyo bor. Qog'oz xomashyosi, selyuloza. Dastgohga turgan qog'oz bor. Omborxonasiga turgan tayyor mahsulotlari bor. Xaridorlarni, ya'ni do'kondorlarni qo'llarida turgan buning mahsulotlari bor. Ana bu narsalarning hammasidan zakot beradi. Xomashyodan ham, yarim tayyordan ham, tayyordan ham, omborxonaga yotganidan ham, do'kondorlarni qo'llarida bo'lganlardan ham zakot beradi. Kimga beradi? Muayyan toifaga beradi. Hammaga emas. Innamas sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha. Alloh taolo 8 toifani bo'lib berdi. Kambag'allarga, miskinlarga, bechoralarga, iqtisodiy imkoniyati kamlarga, kundalik ehtiyojidan 40 million so'm ortiqcha puli yo'qlarga, kundalik ehtiyoji o'tyapti. Bitta hovlisi bor, bitta mashinasi bor, xolodilniki, ya'ni muzlatkichi bor, muzlatkichga oziq-ovqati bor, bir oylik bir g'ammi bor, lekin bir oylik jamg'armasi bor, lekin 40 million ortiqcha puli yo'q. Oylikni oylikka yetkazadi. Ya'ni oylikni oladi, shu yeydi, oylikni oylikka yetkazadi. Ortiqcha puli yo'q, orttira olmaydi. Ana o'sha odamlarga beriladi. Masalan,
aytish mumkin, mashinasi bor-ku, mashinasi kundalik ehtiyoji, minadi u. Agar mashina bo'lmasa oqsoq bo'ladi. Uyi bor va hokazo. Ana endi qarzdor bo'lsa beradi. Lekin qanaqa qarzdor? Muttaham qarzdorlar emas. Qarz oladi, kasod bo'ladi, yana qarz oladi, yana kasod bo'ladi, yana qarz oladi, yana kasod bo'ladi. Hayot tajribalaridan nima qilmaydi? Xulosa chiqarmaydi. Hozir pul bersangiz, yana qarz oladi, yana kasod bo'ladi. Battar. Unday odamlardan ehtiyot bo'lishlik kerak bo'ladi. Ana shunday odamlarga beriladi. Masalan, kambag'al bo'lsa, miskin bo'lsa, qancha kambag'alroq bo'lsa, shuncha berishlik yaxshiroq. Qavmi xeshi bo'lsa, qarindoshi bo'lsa, ma'siyatga ishlatmasa, behuda sarfu xarajatlar qilmasa, to'ylarni dang'illama qilib, maraka marosimlarini undan kattaroq qilib, tug'ilgan kunlarini har birini falon bir ishlar qiladigan isrofgarlarga bunday zakotdan berish yaxshi emas. Qarindosh urug' bo'lsa, ana o'shanday odamlarga bersa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolo mulkini haromdan poklaydi. Alhamdulillah bugun masjidlarimiz ishlab turibdi. Ommaviy axborot vositalaridagi internet kanallari, O'zbekiston musulmonlar idorasini kol markazi, savol-javob, fatvo kol markazlari ishlab turibdi. Inshaalloh mana shundan har bir odam o'ziga yarasha savolini qo'yib murojaat qilsa bo'ladi. Masalan, birovning 100 million so'm puli bor. 100 million so'm. Unga zakot farz bo'lmasligi mumkin. Nima uchun? Mana shu narsasini bir oy oldin 100 millionga sotdi. Lekin buni bir oydan keyin bir narsa sotib olmoqchi. 100 millionni bor hozir, lekin bu bir yildan beri yo'q. Ya'ni buni turishligiga, zaxirasiga, bu xazinasiga bir yil nima bo'lmayapti? Bir yildan beri turmapti. Bunga zakot bermaydi. Agar bir yil tursa, ortiqcha moli bo'lsa, undan keyin zakot beradi. Savol bo'lishi mumkin. Mani tillam bor, 100 gram. 100 gram tillam bor. Bu yil 2.5% bersam, kelgusi yil yana 2.5% bersam, bu 10 yilga tugab qoladi-ku deyarli. Qanaqa bu? Ha, shariat aytadi, pulni ishlat deydi. Uyinga jamg'arma qilib qo'yma. Buni ishlat, buni aylantir. Aylantirsang foydasi ham ko'p bo'ladi. Zakot miqdorini ham berasan. Jamiyatda qancha pul aylansa, ana shuncha jamiyatda farovonlik, iqtisodiy farovonlik va mustaqillik bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo bu shariatda uqtiradi. Payg'ambar alayhisalotu vasallam zakot berdilar, mollarini poklashlikni o'rgatdilar, biz sizga ushbuni meros qoldirdilar. Mohi sharif Ramazonda zakotlarni berish Islom ummatining odobidandir. İslam ümmetinin ahlakıdandır. İslam ümmeti Mohi Şerifi Ramazan'da zakatlarını beredilir. Ne için? Şeytanlar zancirband kılıngan, cennet işikleri açılgan böyledi. Allah Ta'ala hamamızını panahıda asrasın. Mohi Şerifi Ramazan'ın rüzelerini inşallah çıraylı ütkez mağlıgımızını nasip müyesser eylesin. Parverdigara alam kiliyetgen kadri keçelerini kadri yetip, İhlas bilan ibodat qilmog'imizni nasib muyassar aylasin. Alloh taolo Oli Imron surasining 180-oyatida "Va la yahsabannallazina yabxaluna bima ataahumullohu min fadlihi huwa khayrun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Mollarini, mol mulklarini zakotini bermasdan baxillik qilib olib qoluvchilar ularga yaxshilik bo'ladi. Mollari qancha ko'p qolsa yaxshiroq bo'ladi deb o'ylamasinlar, balki olib qolganlari, birovni haqqini bermaganlari ular uchun yomon bo'ladi. Ro'zi qiyomat baxilliklari sababli bo'yinlariga tavqu la'nat qo'yiladi deb Alloh aytadi. Alloh taolodan rahmat, mag'firat, aytqum minan niron kunlarida marhamat ilohidan so'ramog'imiz, ibodatlarini mustajobligini Allohdan التجاء المغمز دركار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم